Assalomu alaykum hurmatli YouTube. Hurmatlarim ochdim. Mana kamim bichkam tayyor bo'ldi. Gazga moslab berdi mana ustagalar. Yorishini qarang. Bularni ko'rilishi. Nega shuna xizmatlar kerak bo'lsa murojaat qiling do'stlar. Limon turadi. Nomi nima? Limon turadi. Limon turadi. Mana hurmatli obunachilar, mana pastiga garelka o'rnatildi. Agar mabodo gaz o'chib, gaz kelmay qolgan taqdirda mana kuldona tiqiladi. Mana shu yonib turgan joyiga o'tin, ko'mir yoqsa bo'laveradi. Mana bu duxovkas. Mana nari tomonda ham ko'rsatamiz hozir. Nariga xonasi.